barçanızgə Allah'ın salam ve salamatlık olsun. Allah'ın rahmeti ve barakatı olsun. Maşallah bana yağmurlar yağıbdı. Aziz abunaçlarım bugün 2021 yıl 19. dekabr günü haftanın yakşanba günü. Aziz abunaçlarım bu Turkmenliğin İpek yolu şirket hocalığına mahalle fukarılar düşmesi var. Zarafşan mahalle fukarılar yürüdüm. Derece öyle işte taklit kılaman şahsen oldun. Bu masada toptalış işler bu. Bakın hatta tamirlerimiz, kubukları, oktagon kaldı. Yardımlarını toptadık koyup deyken her zaman açlarım. Hemen özünü imkan yapsak ki bu masada buluşu da buluşu da kısasını boşalt deyken ümitlerimiz. Maşallah yavrum yavrum etken bir karayımızır. Çıbık kaldı. Abunachilarim, Bulung'ur tumani İpek yo'li shirkati xo'jaligi, ya'ni Zarafshon mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan mana Lelinda. Abunachilarim, İpek yo'li jami masjidini qurilish ishlari olib borilyapti. Abunachilarim, mana shu masjidni qurilish ishlari ma'lum bir sabablarga ko'ra to'xtatildi, ya'ni moliyaviy tomondan shu mablag' jihatdan shu muammolar bo'libdi ekan. Mablag tomonidan aziz obunachilarim chekida yurgan musofir yurtda yurgan yurtdoshlarim, aka-ukalarim, opa-singillarim barchangizni xayrli ishga chaqirib qolaman. Albatta barchalaringiz imkoniyat darajalaringizdan kelib chiqqan holda inshaalloh o'zlaringizni xayr ehsonlaringizni qilasiz degan umiddaman. Albatta ehsonning mukofoti ehsondir. Rahman surasi 60-oyat. Aziz obunachilar, mana İpek yo'li jami masjidining tahoratxonasi qurilyapti. İçide hojatxonasi ham joylashgan. Hojatxona ve tahoratxonasi 10 kishilikka mo'ljallangan ve mana bu fontan keyinchalik fontan favvora qilinadi ve buning old qismi tarafida bu taraflariga shu namozxonlar uchun namoz o'qishga juma namoziga kelgan namozxonlarimiz uchun mashina qo'yadigan turargoh, ya'ni parkovka joylashadi. Mana bu masjidimizning xohlasa mana gulzori, bo'stonzori bo'ladi. Mana gazonlar qilinib, gullar ekilib, xudo xohlasa inshaalloh. Aziz obunachilar, albatta videoni oxirigacha ko'ringizlar. Videoni opisaniyasida ostki qismida shu xayr ehson, ya'ni sizlarda xayrli ehson qilishlaringiz uchun bayonot karta nomerlari, maxsus karta nomerlari, bank karta plastik nomerlarini joylashtiramiz xudo xohlasa. Hurmatlaringizga yemay istagan umiddamiz. Mana asta sekin bismilloh deb yaqinlashib kelyapmiz. Masjidga. Mana orqa tarafdan va ichki tarafdan ko'rinishi. Assalomu alaykum. Bormangizlar aka, sog'liqlaringiz yaxshimi? Charchamasdan Alloh quvvat bersin. Charchash bo'lmayaptimi? Tinchmisizlar? Sizga ham rahmat. Eshitdik va yordamga keldik. Mana inshaalloh xudo xohlasa, Bulung'ur tumanining shu İpek yo'li shirkat xo'jaligida joylashgan Zarafshon mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan İpek yo'li jami masjidini qurilishlariga o'zimizni arzimas bo'lsa ham hissamizni qo'shamiz degan umiddamiz. Azizlarim, aziz obunachilarim, mana hozir sizlarga masjidning ichki qismini ko'rsataman inshaalloh. Aziz obunachilarim, mana ko'rib turganingizdek, İpek yo'li jami masjidining ichki taraflariga kiramiz, ichki qismlariga va bu ichki tarafda masjidning ichida tashkilotchilarimiz kutib turibdi, ya'ni bu xayrli ishni mana aziz obunachilarim, mana shu xayrli ishni boshida turgan eng asosiy xayrli xayriya ishlarimizni boshida turgan Norbota akamiz, mana Alloh rozi bo'lsin bu ishidan va mana bu akalarimiz, bog'larimiz xizmatda hamma qo'ldan kelgancha inshaalloh mana shu İpek
İpek yolu cami masjidinin kuruluşlarını, kısalarını koşuyordu. Elbette parçalarında Allah razı olsun inşallah. Az abonacılarım sizlere videonun asosiy maksatını ötedigen bulsam, bu masjidi kuruluş işleri de, şu bünyat buluşu da maliyevi tamamından, şu mablağ tamamından üzülüşler buluyordu. Yani şu kuruluş işleri tuhtap kalıyordu. Albatta bu pulga borib taqalayapti. Musofir yurtda yurgan aziz aka-ukalarim, opa-singillarim, aziz buvi-buvilar, nafaqat buvi-buvilar, Samarqand viloyati, O'zbekiston ahli, ahli musulmon, aziz ukalarimiz, barchalarimizni shu xayrli ishga taklif qilaman. Albatta Allohning Baytullohining uyini bitishida o'zlaringizda arzimas bo'lsa ham hissalaringizni qo'shishga chaqirib qolaman. Gap pul miqdorida emas, ko'ngildan chiqarib ihson qilsangiz Alloh yo'lida albatta ihsonni mukofotlaydi. Ihsonni Rahmon surasining 6-oyatida. Aziz obunachilarim, ushbu videoning pastki qismida, ya'ni opisaniyasida shu mana shu masjidimizni, Ipak yo'li jami masjidining o'sha qurilishida, tashkilot ishlarida ishtirok etayotgan mas'ul bo'lgan shaxslarni, o'sha pul mablag'lariga javob beradigan g'aznachilarning o'sha ism familiyalarini qo'yiladigan maxsus karta nomerlari, bank karta nomerlari, hisob raqamlarini qo'yaman. Albatta imkoniyat darajasida o'zlaringizda sharoitlaringizdan kelib chiqqan holda Allohning xayrli ishiga shoshilasiz degan umiddaman. Iloji boricha shu masjidimizni shu tez fursatlarda qurib bitishiga o'zlaringizni hissalaringizni qo'shasiz degan umiddaman. Barchangizga katta rahmat. Aziz obunachilarim, mana Ipak yo'li jami masjidining ayvon qismlari, mana old ayvon qismlari ko'cha tarafga qaragan ishlarimiz juda katta qismi turibdi, hali tugallanmagan. Mana bu qo'lbobor naqsh berib turib ishlangan, mana bu eski ustundan shu eski Ipak yo'li jami masjidining eski masjid ustunlari bo'ladi. Ularni eski ustunlarni olgan holda albatta tabarruk deb turib shu oldi ayvon qismlariga joylashtiribdi. Ayvonning qismiga masjid kengaytirilgan. Masjid oldin o'zi kichik bo'lgan, kichik hajmda bo'lgan va uning yon tomoniga shu tarafga qaralgan holda mana shu yon tomondan yana qo'shimcha bino inshoot qad ko'targan. Mana ko'rdingizlar, hozir turmagan ichlari. Mana imomimiz xutba qiladigan tarafni mana bu peregorodka devor tarafga yetdi. Peregorodka taraf mana bu imom xutbaqiladigan o'sha tarafni bu tarafga o'zgartiriladi. Ya'ni xona masjid kengayadi. To'g'ri, katta bo'layapti. Inshaalloh masjidimizning qurilishida avvalo Allohga o'zi g'aybidan yordam bersin va saxovatli homiylarimiz, ihson qiluvchi ochiq qo'l insonlarimiz albatta o'zlarini yordamlarini ayamaydi degan umiddamiz. Hamma o'zini imkoniyat darajasida ko'ngildan chiqarib Allohning roziligi va rizoligi uchun yordam qilasizlar degan umiddamiz azizlarim. Mana bu joyda Xudo xohlasa inshaalloh shu Ipak yo'li jami masjidining imomi xutba qiladigan, amri ma'ruf qiladigan, ma'ruza qiladigan joylari va inshaalloh tepa qismlariga ham qarating. Hol ko'rib turibsizlar, o'zlaringizlar guvohsizlar. Masjidning shu qurilish ishlari ko'p qismlari turibdi. Bunga albatta mablag' kerak, moliyaviy tomondan shu ko'mak kerak. Homiylarimiz o'zlarini ehsonlarini, xayr ehsonlarini qilib turib yordam beruvchi ochiq qo'l insonlarimiz kerak. Albatta buning uchun siz boy bo'lishingiz shart emas. Oddiy bir musofir inson bo'lsangiz ham kunlik shu o'zingizga ehtiyojlaringizdan kelib chiqqan holda ma'lum bir miqdordagi shu pul miqdorini kartaga taylagan holda o'zingizni xayriya ishlariga o'zingizni hissangizni qo'shasizlar. Buni ajr savobi juda ham katta. So'z bilan ta'riflashga til ojiz albatta. Alloh barchangizdan rozi bo'lsin. Ishlaringizga barokat bersin. Azizlarim, mana hozir sizlarga shu masjidimizda inshaalloh tom qismlarini ko'rsataman. Albatta gumbaz qismlarida ham shu tugallanmagan joylari bor. Nima uchun ko'rsatmoqchiman? Albatta bu moliyaviy jihatdan sizlarning ko'maklaringiz, yordamlaringiz kerak bo'lgani uchun shaxsan Bulung'urda markazidan Lelinga kelib turib, Ipak yo'li shirkat xo'jaligi Zarafshon mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Ipak yo'li jami masjidiga kelib turib, mana shu nima desam ekan, mahalliy aholini o'zi o'sha ba'zi bir homiylarni bergan ko'maklari va yordamlaridan tashqari o'zlari
savob uchun, Allohning roziligi, rizoligi uchun qilayotgan ishlari mana. Lekin bizlarga baribir ma'lum bir katta bir mablag'lar kerak shu masjidimizda bitishida, bunyod bo'lishida, chiroyli bir masjidni nima bo'lishida, qat ko'tarishida inshaalloh. Bo'lmasa tepa qismini ham ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Ayollardan Az obunachilarimni ko'rib turibsizlar. Masjiddagi shu 10 qanot tarafidagi shu ayvon qismiga o'tdik mana. Ko'rib turibsizlar, ayvon qismining yarim tarafi bitgan, yarim tarafi bitmagan, yarim qismi hali bitmagan. Shu qo'ldan kelgancha harakat qilib mana ishlab yotibdi bu kishilar mana. Albatta shu xayriya ishlarini boshlab turibdi. Kimdir özünün pul mablag'ida yordam beryapti. Kimdir kelib xolis xizmat qilyapti, kelib turib ishlab yordam beryapti. Shu yumushlarga, ishlarga ustalardan ayniqsa ustalarimiz orasida ko'pchilik yo'q kelib turib. Mana azobnoslar ko'ryapsizlar. İpak yo'li jami masjidining 10 qanot tarafidagi shu 6 o'ng qanot tarafiga qaragan ayvon qismining yarmi bitgan, yarmi bitmagan. Chunki bu tarafdan yana bir yangi qo'shimcha masjidning qolgan qismi qo'shilib ko'tarilgan va uning ustki qismlari ham yopilmoqda. Buning esa o'ng tarafdagi ayvon qismlari ham turibdi. Albatta bu yerga xomashyo kerak, material kerak, albatta tunika kerak, qurilish ashyolari kerak, albatta. Hozir mana navbat tomga chiqib, xudo xohlasa masjidimizda gumbazni ham ko'rsatamiz. Azobnoshlar ko'ryapsizlar. Sovuqqa qaramasdan, yomg'irga, sovuqqa qaramasdan mana shu xayriya ishlarimizni tashkilotchisi bo'lgan Norbut akamiz shu asosan ishni boshida turgan holda o'zi ishga bosh qo'sh bo'lmoqda, ishqib Alloh rozi bo'lsin. U kishidan va u kishining o'g'illari Sherstakidan ham Alloh rozi bo'lsin. Albatta bu videoni hozirgi ayni vaqtda u kishi operator bo'lib videoga olmoqda. Mana azizlarim ko'rib turibsizlar, imom va xat qiladigan joyining orqa tarafi va mana shu masjidning orqa tomoni. Mana orqa tomonda ham ayvoni bor, bu ayvon qismi ham yopiladi, xudo xohlasa inshaalloh. Masjidda mana tom qismiga chiqamiz. Gumbazni ko'ring qani. Ta'zim obunachilarim. İpak yo'li jami masjidining shu tom qismiga chiqyapmiz. Hozir sizlarga masjidning gumbaz qismini ko'rsataman. Masjidning ustki qismidan mana gumbaz qismlarini ko'rasizlar, mana mashalloh juda ham chiroyli turgan mana kulrang rangdagi masjidning
obunachilarim. Video yoqqan bo'lsa, videoga bittadan like bosingizlar aziz obunachilarim. Qimmatli vaqtlaringiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan ishlamoqchi